Respublika tez tibbiy yordam markazining Farg'ona filialida turibmiz. Siz yordam ishlamiz ko'p markaz. Odamlar yarimi shoshilishda bo'lgan. Ozgina sabrliroq bo'lsin. Keladi tanqidchilar, keladi, u mashina turibdi-ku deydi. Tez tibbiy yordamni yuragi ko'rmadi. Taqsimlaysizlar to'g'ri, qancha yurganini, shopiri qancha g'asob qilganini. Ko'k adresni yozishingiz bilan sizga boshqa bizda bor. Xizmat bo'yicha tenglashib qolyapti, ya'ni to'g'ri? 16 millionlik bor qoladi. Hushidan ketgan tushib qoldi. Kim bo'ladi? Stafi yo'q, bemorlarimiz o'shancha. Sayilda ketadigan bo'lsa, yuqoriga emas, pastga qo'ng'iz pul to'lanadi. Ular bilan doimiy hamkorlikda ish olib boramiz. Ya'ni shu g'amravon kuyingacha bo'lgan davr. Biz og'ir hududdamiz. Keyin dori darmonni, keyin yoqilg'i to'g'rilanishni boshladi. Muddati 10 yildan o'tgan barcha avtotransport vositalarini almashtirish ko'rib chiqilgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlarga mashhur desam, hurmatli do'stlar, hozirgi paytda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi Respublika tez tibbiy yordam markazining Farg'ona filialida turibmiz. Fergana media jamoasi bir kun va bir tun loyihalarini tashkil etdik. Call centerga kelganmiz, Farg'ona viloyat filialiga mana ketdik. Assalomu alaykum, tez yordam ishlamiz ko'p markaz, infokunch operator. Birinchi, ya'ni 2016 yilgacha bo'lgan davr, ya'ni Shogat Miromonovich keyingacha bo'lgan davr, omadli yurtdoshimiz keyingacha bo'lgan davrda men o'sha paytda magistratura bosqichida o'qirdim. Shoshilinch tibbiy yordam magistraturasida o'qiganman, Toshkent tibbiyot akademiyasida. O'sha yerda o'qiyotgan paytda Piskent tumanida ishlaganman. Piskent tumani tez tibbiy yordam bo'limida. U paytda bilsiz, hali tez yordamda hali dumaloq ko'zli damaslar bo'lardi. Eski damas, haligi yoqilg'i muammosi bo'lardi. O'zimiz haligi buzilib qolganda yo'llarda qolib ketib, orqasidan itarib yo boshqa mashinalarni chaqirtirib, dori-darmon yo'qligida, dori-darmon haqida umuman gapirmasa ham bo'lar, yo'qligini. Misol uchun yangi ishga borganimizda glavrach, o'sha paytdagi glavrach ayol kishi Piskent tumanidagi shunaqa deb aytishganki, endi biz yoshimiz hali boshlaganimiz yo'q, o'sha yerdagi xodimlar oylik ish haqiga dori-darmon sotib olib, o'zining oylik ish haqiga dori-darmon sotib olib turib, keyin o'sha narsani bemorga ukolni dori vositasini qilgandan keyin, ishlatgandan keyin, mashincha bo'ldi sizni pulingiz, ya'ni dori-darmonga yarasha shu pulni bering desa berar ekanda, o'nini yana to'ldirib qo'yar ekan. Keyin biz endi yangi boshlaganmiz, qana qilib oyligimiz yo'q, o'zi boshqa, keyin glavrachga shunaqa deb o'z aytsak, o'zining yonidan bir to'rt xil dorini olib kelib berganda, vaqtincha ishlatib turinglar, sizlar ham oilalaringiz chiqqandan keyin o'zlaringiz aptechkaga qilib olishlaring kerak, fonendoskop, tonometr olib olish kerak. Daj jigutgacha yo'q edi hatto, hayron qolganmanda, birinchi vizitga borganman, jigut kerakda menga, jigut topolmaymanda. Perchatkani shart oldida, perchatkadan jigut qilib qilyadida shu narsani hamshira. Keyin mana hurmatli yurtboshimiz aholi tomonidan murojaatlarni shunday olib turib, shuni to'g'irlashga harakat qilyaptilar yurtboshimiz. Shu 2016dan keyin 2022 yilgacha bo'lgan davr, ya'ni qo'ldan kelgancha nima bo'lsa ham birinchi o'rinda haligi eski damaslarni yo'qotib, o'rniga yangi damaslar berishdi. Orada bir Nissan keldi, Nissan degan reanimobillarga berishdi. Butun respublika bo'yicha, ya'ni reanimobillardan Nissan mashinaga almashtirishdi. Keyin dori-darmonni, keyin yoqilg'i to'g'irlanishni boshladi. Bu ikinci davr deyman da, o'zim fikrimcha 2022 yılda prezidentimiz tomonidan shunaqa qaror chiqdi, 283 sonli qarordan keyin tez tibbiy yordamni mana shu professional tizimga o'tkazildi. Ya'ni tez tibbiy yordam oldin bitta tizim o'zi aslida, masalan xizmat bitta, bemorga yordam ko'rsatish. Lekin uchta odam xo'jayin bo'lganda, hurmatli boshimiz ham ochiq muloqotda haligi tibbiyot xodimlari bilan ochiq muloqotda aytib o'tib ketishgan. Ya'ni haydovchilar, avtomashina, avtoparki umuman obzirabga qarashli bo'lgan. Xodimlar yarimi shoshilinchda bo'lgan, yarimi tuman shahar tibbiyot birlashmalarida bo'lgan. Ya'ni o'rta tibbiyot xodimlari bilan vrachlar. Dori-darmon shoshilinch, respublika shoshilinch tibbiy yordamdan kelgan. Uchta tizimdan, uchta tizim hamkorlikda ishlagan. Ya'ni tabiiyki, bitta tizimda qanaqadir muammo bo'lsa, bitta xizmat nolga tenglashib qolyapti degani to'g'rimi? Chunki xo'jayin alohida, uchta xo'jayin bitta tizim o'zi. Maqsad yordam ko'rsatish, bemorga tezkorlik bilan yordam ko'rsatish, lekin uchta narsa baravar bo'lib turib,
qiyin bo'lgan shuna qilsa. Bir de boshini bitta qilish. Keyin o'ylashganda respublika tez yordam markazini tashkil qilamiz. Keyin uni hududiy filiallarini tashkil qilamiz. Hammasini biriktirib bitta rahbar qo'yamiz degan narsa bo'lgan. Haqiqiy men o'ylashimcha bu respublika tez yordam markazi o'zini oqlagan tizim bo'ladi. Hali ko'p tizimlar shunga o'xshagan tizimlarga o'tadi deb o'ylayman. Respublika tez yordam markazi mana bitta hamma narsa o'zimizda. Yoqilog'i ham o'zimizda, dori-darmon ham o'zimizda, xodimlar ham o'zimizda. Mana olgandan keyin tez yordamda mana tez yordam bitta birikib filiallar tashkil bo'ldi. Prezidentimiz qaroridan keyin Farg'ona filiali ham tashkil bo'ldi. Shu qatorda Farg'ona filialini mana hurmatli hokimimiz tomonidan mana shunday mana binolar qurib berildi. Mana 5 milliard 730 millionga mana shunday kol markaz tashkil bo'ldi. Qo'ng'iroqlarni qabul qiluvchi yagona call center xabarlar bor. Ko'p aholi tomonidan mana siz 103 ga telefon qilishingiz bilan yagona call centerga tushasiz. Ya'ni operator sizga javob beradi. Operator tomonidan tezkorlik bilan yangilangan, avtomatlashtirilgan medda tizimi orqali brigadani qo'lidagi planshetiga borib tushyapti. Bu qanaqa samara berdi deydigan bo'lsa, birinchi o'rinda qo'ng'iroqda olinishi kafolatlangan. Masalan, shunaqa holat bo'lishi mumkin. Yozyovondan yoki Toshloqdan yoki Beshariq tumanidan bemor telefon qilyapti-da, lekin Beshariqda Yozyovondagi ishlab turibdi, Toshloqdagi ishlab turibdi, lekin Beshariqda telefon ishlamay qoldi. Favqulodda, to'g'rimi? Bunaqa tizim bo'lishi mumkin emas-da. Bunaqa, masalan, bu tizimda Beshariqdagi ishlamay qolishi, Yozyovondagi ishlamay qolishi, Toshloqdagi yo'q. Betta kafolatlangan. Ya'ni 103 ga terdingizmi? Albatta ishlaydi. Hech qachon uzilish bo'lmaydi. Masalan, analogli telefonlarda uzilish bo'lib qolishi mumkin favqulodda. O'shandagi o'sha hududdagi odamlarni tasavvur qiling, kasal bo'lgan, masalan, yaqin qarindosh yoki bir odamni tasavvur qilib ko'rsangiz, bilasiz misol uchun. Bizning tizimda hozirgi bo'layotgan mana call center, yagona call centerda bunaqa muammo bo'lmaydi, xudoga shukr. Mana shuni ta'kidlab o'tish joizki, filialimizning oila poliklinikalar bilan bevosita o'zaro integratsiyada hamkorlikda ishlashi chaqiruvlar sonining kamayishiga sabab bo'ladi. Ko'p holatlar bo'ldi, mana svet o'chib qolsa nima bo'ladi? Svet o'chsa, ikkinchi o'chmaydigan liniyaga avtomatik tarzda qabul qilinadi. U o'chgan taqdirda ham mana generator ishlab turadi, sirasi generator. Yaqinda mana harakat qilyapmiz, quyosh paneli orqali yana qo'shimcha o'chmaydigan yana qo'shimcha liniyalar bo'lishini harakat qilyapmiz. Eshitimga qaraganda oldin kol markaz tashkil topishidan oldin binolaringdan bo'lmagan ekan. Albatta. O'sha masalaga kecha izoh berib o'tib ketsangiz agar. Kol markaz tashkil bo'lganda, ya'ni o'zim birinchilardan bo'lib mana tashkil bo'lgan paytda bu tizimni, ya'ni o'zim shoshilinch tibbiy yordam magistratura yo'nalishida o'qigan uchun shu tizimga rahbarlar tomonidan tavsiya etilib, shu tizimga o'tgan bo'lsam, shu tashkilotni noldan qurilishi jarayonida bevosita ko'zdan kechirib, jarayonda ko'rgan odam sifatida gapirsam, bu binoni qurilishini shu bino yo'q edi. Eski binoni ma'lum bir etajda qisqa kichkinagina joyida, ya'ni 15 ta yo 20 ta emasdi, bir 10 taga yaqin odamda, 10 taga yaqin operator bilan ishlardik. Farg'ona hududidagi tumanlar, shahar tumanlar qamrab olingan. Keyinchalik Qo'qon hududidagi tumanlarning hammasini qamrab oldik. Ozgina aholi tomonidan tushunmovchiliklar bo'ldi, lekin bu narsa o'tib ketdi. Bularga to'g'ri tushuntiryapmiz. Nimaga bu yagona qo'ng'iroqni qabul qilish markazini ham zamonaviy, ham qulay, ham aholiga o'sha tezkorlik bilan xizmat ko'rsatishni ta'minlab beradigan joy, ya'ni tez tibbiy yordamni yuragi kol markaz. Kol markazni shunaqa qurib berishdi, mana viloyat hokimligi tomonidan rahmat Xayli Haytboyevichga. Bular ham birinchilardan bo'lib, umuman 283 sonli prezident qarorini birinchilardan bo'lib ta'minlab bergan odam hokimimiz. Bizga shunaqa binoni qurib berishdi, zamonaviy. Bu yerda ichida ham kol markaz, ham administratsiya binosi joylashgan. Bundan tashqari tibbiy ta'minot bo'limi, ya'ni dorixona deymiz, tibbiy ta'minot bo'limi ham alohida qilib joylashgan. Nechta bo'lim joylashgan? Bu kol markazimizda. Kol markazda. 10 ga yaqin bo'limlar joylashgan. Ya'ni 10 ga yaqin bo'lim bitta binoga joylashgan. Bitta binoga joylashgan. Ya'ni o'sha administratsiya binosi, kol markaz binosi,
axborot tahlili, statistika, buxgalteriya, iqtisodiyot, kadrovi bo'limlar, hamma bo'limlar bitta nimasida, kol markazida binosida mujassam bo'lgan. Bilasizmi, bu hali bino qurilmasdan oldin biz yangi tashkilot bo'lganmiz. Shahar Farg'ona shahrida joylashgan uchun birinchi oila poliklinikani 4-etajda ijarada turdik, keyin hamshiralar assotsiatsiyasida turdik. Rahmat ular ham bizni hech qanaqa haligi manfaatdor yoki moddiy yoki boshqa tomondan manfaatdor bo'lmasdan bizga shunday sharoitlar qilib berib turishgan vaqtinchalik. Lekin haqiqatan xodimlarimiz qiynaladi. Masalan, boraman desa buxgalteriyaga boradi. U birinchi oila poliklinikaning tepasida, keyin uni rahbarga qo'l qo'ydirish kerak. Hamshiralar assotsiatsiyasida u yoqda bu yoqda qayta tushunmasdan tushunmovchiliklar bo'ldi. Mana xudoga shukr hammasi xodimimiz hozir qaysidir xodimdan muammo bo'ladigan bo'lsa sirasi u baqa kelishi ham shart emas Farg'ona shahar. Farg'ona shaharda joylashgan markazim. Bu yerga kelmasdan turib biz shunaqa bir Telegram kanal yaratib qo'yganmiz xodimlarni ijtimoiy iqtisodiy muammolarini o'rinli joyida hal qiladigan guruh qilamiz. Ya'ni uni guruhga yozadi. Mana misol uchun mana oylik ish haqimda kam tushyapti. Mana hisob kitobimga qaraganda kamroq tushibdi deb yozadi. Yozishi bilan bizda o'sha hududni o'zini buxgalter tomonidan unga so'rov bo'ladi. Sirasi ko'radi haligi jarayonda o'zini uzaspodan ochib, litsoyini ochib turib, uni jarayonda o'rganib turib sirasi javobini bildiradi. Yoki telefon qilib menga sirasi bog'lanadi. Telefon raqamini qoldirib qo'ying deganmiz. Biz belgilangan tartibda men o'zim shu kanalda ko'rib turaman, nazorat qilib turamanda aniqroq yozgandan keyin xodimni o'zi bilan bog'lanib turib, muammosini joyida bartaraf qilaman. Bu yerga kelib o'tirish. Agar haqiqatda bu yerga keladigan jarayon bo'ladigan bo'lsa, kelishi bilan mana kadr muammosimi yoki buxgalteriyaviy muammomi o'zimizdagi qanaqadir muammomiz joyida hal qilib bittagi har bitta xodimda muammosi hech qanaqa nima deydi yechilmasdan qolib ketishi mumkin emas. Shaxsan direktorimizni o'zi tomonidan mana boshida xabaringiz bor uzaspo yangilangandan keyin oylik tushishidagi muammolar bo'ldi. Har xil kimdir kamayib ketdi, boshqa bo'ldi. Shu paytlarda shu guruhlarimiz, shu Bahrom Usamovich o'zini tashabbusi bilan qilgan narsalari shu asqotdi bu narsa. Vaqti bilan hamma narsani bartaraf qildik. Bugungi kunda xudo xolasa xodimlarimiz tomonidan deyarli umuman muammo yo'q desa ham bo'laveradi xodimlar tomonidan. Ular oldingi tizimda haqiqatan mana o'zim aytdim, avtomobil muammosidami yoki oylik muammosidami yoki dori-darmondami qanaqadir muammolari juda ham ko'p bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda muammolar qolmasdan balki ularni o'qitish, ular biz o'zi o'qishlar tashkil qilyapmiz. Mana sayyor sikllar tashkil qilyapmiz ular malaka oshirishi. Biz keyingi uji etapga o'tib bo'ldik. Biz tashkil qilib bo'ldik. Endi keyingi bosqichlarda hammasida ularni malakasini oshirish, bemor bilan qanday muloqotga kiritish, boshqa hammasini boshqa keyingi bosqichlarga o'tib bo'ldik biz uji. Biz ularni endi mana yaqinda o'sha Koreyani Kofix degan dasturi bo'yicha hamkorlik qildik. Oxirgi ikkinchi etapiga kelib ketishdi. Koreyslar kelib bizga o'sha ikkinchi etajda tayyorlab qo'ygan joylarimizni ko'ryapti. Ularda bizga qiziqish bo'ldi. Bizi rahbariyat bilan yaxshi kelishuvga erishdi. Xudo xolasa yaqin bir $500,000 yaqin o'zlarini maxsus mulyajlari bo'ladi. Ya'ni tez tibbiy yordam ko'rsatish, ya'ni bemor holatini yaratib bera oladigan mulyajlari bo'ladi. O'sha mulyajlarda biz amaliyot o'tamiz. Masalan, yuragi to'xtab qolgan odamni yaratib beradi. Biz uni shu to o'ziga kelgungacha bo'lgan bosqichda o'sha bemor deb nimasini ko'rsatib beradi bizga. Ijtimoiy tarmoqlarda qo'yib yoritishga harakat qilyapmiz. Bizdagi bo'layotgan islohotlarni rahbarimiz Bahrom Ustamovich, Gafurov Adoyat Husayinovich bular chet el safarlariga ko'p borib kelishdi. Turkiyaga borib kelishdi, Koreyaga borib kelishdi, Rossiyaga. O'sha borgan joylarida ko'rsa, tez yordamda mana biznikidan farqi ularda haydovchining o'rnida ham xususan Turkiyani o'zida deyishdi, haydovchining o'rnida ikkita paramedik. Ya'ni haydovchi yo'q, ikkita paramedik bo'ldi, o'zlari xizmat qilar ekan. Navbat qaysi biri bo'sh bo'lsa, o'sha o'tirib rulga mashinani haydab, sanitar avto mashinani haydab ketaveradi deb aytishdi. Felsherlik brigadamiz 60 ta felsherlik brigadasi bo'lsa, shunda
her bitti şehir tümünde bitteden viloyatimiz merkezide ise ikkita, yani 20 bitti reanimasyonli brigada, 60'ta felçerski brigada, 222'ta umumtarmoq brigadasi, yani shifokor bor brigadalar. Bundan tashqari 5'te psixiatrik brigada ham xizmat ko'rsatadi. Aynan bemor tomonidan murojaat qilindi call centerga. Necha minut ichida brigada yetib borish kerak? O'shanga ham bir batafsil. Uyiga yetib borish vaqtini. Uyiga yetib borish kerak. Xo'p. Demak, bemorlar tomonidan, ya'ni chaqiruvchi tomonidan 103 call markaziga qo'ng'iroq qilindi. Qo'ng'iroq qilgan zohoti operator ko'taradi. Operator ko'tarib, yangilangan avtomatlashtirilgan meddata tizimi orqali qo'ng'iroqni qabul qilib, o'zini hududiga uzatadi. Ya'ni siz mana qo'ng'iroq qilyapsiz, qo'ng'irog'ingizda yozib olinadigan kerakli narsalarni tezroq, iloji boricha tezroq so'rashga harakat qilinadi. Afsuski, ko'pchilik stress paytida bilasiz, yaqin qarindoshi kasal bo'lganda stressga tushadi, qo'pol gapirishadi, nimaga so'raysan degan narsalar bo'ladi. Misol uchun, ochiq uyasiz gap bilan so'kadigan holatlar ham bo'lgan. O'sha paytlarda ham iloji boricha imkon qadar tushunib, biz tushuntirganmiz, qayta-qayta operatorlar o'zlariga olmasdan shu narsani iloji boricha imkon qadar tezroq manzilini nima bo'layotganini bemorda hammasini to'ldirib olib, keyin sirasi uzoqo bilan 1 minut, 30 sekunddan 1 minut ichida o'zini hududidagi dispetcherda paydo bo'ladi. Hududdagi dispetcherlar nimaga kerak degan savol bo'lishi mumkin. Hududdagi dispetcherlar, ya'ni viloyatda call centerdan qabul qildi. U yozyovonga uzatyapti deydiki. Yozyovonda dispetcheri bu yozyovon hududidagi hamma brigadani ular juda yaxshi biladi. Hamma hududlarni ham yaxshi biladi bular. Misol uchun qaysidir mahallasidan qo'ng'iroqni sirasi ko'rdi, meddata tizimi orqali tushdi. O'sha hududdagi eng yaqin brigadaga beradi. Eng yaqin brigadani shunday topib, uni qo'lidagi planshetiga tashlab beradi. Hozir kunda filialimiz tomonidan elektron avtomatlashtirilgan tizimga bosqichma-bosqich o'tilmoqda. Xususan 307 ta brigadalarimizdan 200 ta brigadamiz planshet bilan to'liq ta'minlangan. Qolgan qismini esa viloyatimiz hokimi Xayla Xaytbayev tomonidan 350 million so'm miqdorida mablag' ajratildi. Shu mablag'ga xarid qilib, yil oxiriga qadar to'liq ta'minlanishi belgilangan. Pik mahal degan narsa bor-a. Misol uchun, soat kechqurungi soat 20:00 dan 23:00 gacha hozir shunaqa bo'lyapti. Oldin 22:00 gacha bo'lardi. Hozir 23:00 gacha ko'tar. Shahar hududlarida, mana Farg'ona shahrida, Qo'qonda shunaqa joylarda ko'proq murojaat ko'payib ketadi. Masalan, belgilangan normada deylik Farg'ona shaharda 30 ta brigada bor deylik. Bir vaqtda 35 ta bir chaqiruv tushib qoldi. Endi tasavvur qiling mana. 30 ta brigadamiz bor, 35 ta chaqiruv tushib qoldi. 30 ta brigada 30 ta chaqiruvga ketdi. 5 ta brigada nima qiladi? 5 ta chaqiruv nima bo'ladi? Kutib turadi, to'g'rimi? O'sha kutib turadigan holatdagi chaqiruvlarimiz bular dispetcherimiz tomonidan, ya'ni hududda o'tiradigan dispetcherlar tomonidan, taqsimotchilar tomonidan Sog'liqni saqlash vazirligining 248 sonli buyrug'iga ko'ra o'sha buyruqda belgilangan qizil, sariq, yashil degan zonalarimizdagi chaqiruvga qarab turib, ularni ushlab turadi. Misol uchun hushdan ketish deyapti. Hushdan telefon qilyapti 103 ga, hushdan ketish bilan murojaat qilinyapti. U qizil toifasiga kiradi. Qizil toifasidagi chaqiruvga tezkorlik bilan 20 minut ichida yetib borish kerak. 20 minut. Uzoq. Ba'zi bir surunkali kasalliklar bilan chaqiradi. Masalan, qon bosimi ko'tarilishi, boshqa 248 sonli buyrug'imizda hammasini keltirib o'tib ketgan ba'zi bir kasalliklarimizga qaysi brigadamiz borishi, masalan, animatsion brigada borsinmi, felcherski brigada borsinmi yoki oddiy umumtarmoq brigadasi borsinmi yoki psixiatrik brigada borsinmi, hammasini taqsimot bo'yicha o'shanga so'rashar ekan, nima bo'layapti deb so'rashar ekan. Albatta, shuning uchun aytamanki, bo'g'ilib nima uchun so'rashadi, nima qizig'i bor, odamlar aytadi, nima qizig'i bor, o'zimni yaqin tanishlarmi. O'sha momentda bo'g'ilib turganda nimaga qaysi brigadani jo'natishga taqsim bo'ladi? Albatta, albatta. Nima uchun animatsion brigadamizni hammasiga chiqarmay ushlab turamizda? Nimaga? O'sha reanimatsion brigadamiz deylik, siz tasavvur qiling, oddiy istimada yoki oddiy qon bosimi ko'tarilgan paytda yoki isterik nevrozi, oddiy nevroz, hech narsa bo'lmagan o'zi asabiylashgan odamni chaqiruvda o'tirib turgan reanimatsion brigadamiz.
unga avtovariya tushib qoldi. Yoki hushidan ketgan tushib qoldi. Kim boradi? Tasavvur qiling. Reanimatsionniy brigadamizdagi reanimatolog vrach, mutaxassis reanimatolog vrach i maxsus jihozlangan avtomashina borgani yaxshimi yoki felsherski brigadami yoki umumtarmoq brigadasi borgani yaxshimi? Shuning uchun reanimatsionniy brigadamizni ush uchun ushlab turamizdi. O'shnaqa brigadalarga, o'shnaqa chaqiruvlarimizga zudlik bilan jo'natish uchun so'raladi. Nima uchun? Nima bo'ldi? Bemor hushdan ketdi. Sraz yozadi, bemor hushdan ketdi. Ular shunday qaraydi-da, o'zi his qilib turib, demak, unga reanimatsionniy brigadadan jo'natish kerak. Bunga felsherski brigadadan jo'natish kerak. Bunisiga umumtarmoq brigadadan jo'natish kerak degan baholab turib, o'shanga qarab jo'natadi. Nimaga kelmayapti deyish orqali ham, hattoki qo'ng'iroqni band qilyapti-da. Nimaga kelmayapti, qachon keladi u bu degan savol ber. Bizda hech qaysi nima deydi, chaqiruvimiz shunday qop tashab qop ketmaydi-da. Srazi oldikmi? Kiratadi jarayonni o'zida naushnikda qabul qilyapti, hali ko'rsataman, naushnikda qabul qilyapti, jarayonni o'zida jo'natib yuboryapti hududga. Nechinchi yillar sinf familiyalari? Xo'p, nomeringiz yozib olaman. Bo'ldi, qabul qildi, borishadi, yaxshi bo'lib qolsin. Har bitta chaqiruv shu mashin qo'l markazidan orqali o'tib, keyin brigadalarimiz borib xizmat qiladi. Qo'ng'iroqni to'g'ri olinadi. Hech qaysi qo'ng'iroq qolib ketmaydi. Har bir qo'ng'iroq nima deydi? Zapis qilinadi. Ya'ni saqlanadi. Xabardorlar ketadi. Albatta. Statistikasi qilib boriladi o'z vaqtida. Qancha chaqiruv bo'layotgani, keyin hammasi eng oson meddata tizimi o'zi afzalligi shuda tezkorligi oshadi. Alo, assalomu alaykum. Tez yordam ishlamiz. Ko'l markaz, Elsaqimchi operator. Tez yordam kerakmi? Beshariq tumani, mahalla fuqarolar yig'ini. Familiyangiz kim? Ayting. Yoshingiz nechida? Bemorga nima bo'lyapti? Davleniya. Davleniya deb yozdik. Telefon nomeringiz shu, ha? Yozdik telefon nomeringizni. Zayfkes qabul qilindi. Dog' suv, choy, mo'jna, damashnik kompot bo'lsa beraverasiz. Iloji bo'lsa suv qo'yib payv qilasiz. Suxari, qattiq non, iloji bo'lsa yog'li ovqat bermay turganingiz ham ma'qul. Biz sizni tez tibbiy yordam faoliyatida shunday biz hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ish olib boramiz. Hamkor tashkilotlarimiz bu favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, ichki ishlar boshqarmasi, yong'in xavfsizlik boshqarmasi va Milliy gvardiya. Bular bilan doimiy hamkorlikda ish olib boramiz. Favqulodda holatlar bo'yicha. Shohdiyor aka, PQ 283-sonli qarorda gapirib bering qisqacha. Prezidentimiz, ya'ni 283-sonli qarorda biz shu aholiga tez tibbiy yordamni yana ham yaqinlashtirish maqsadida markazlashgan holatda Farg'ona filiali tashkil etildi. Ya'ni respublika bo'yicha 14 ta filial tashkillandi. Hozirda mana avtotransport vositalarimizda shu prezident qaroriga asosan bosqichma-bosqich yangi zamonaviy avtomashinalarga eskirganlarni almashtirish ishlari olib borilmoqda. Viloyatimizda mana prezident qaroriga ko'ra shu kunga qadar 97 ta zamonaviy Volkswagen Caddy avtomashinasi bilan ta'minlandi va to'liq viloyatimiz bo'yicha avtotransport vositalari GPS tracker qurilmalari bilan ta'minlangan. Hozirda GPS tracker qurilmalari orqali qaysi avtomashinamiz qayerda turganligi, qancha masofani bosib o'tganligi barchasi o'sha tizim orqali nazorat qilib borilmoqda. Shuningdek, avtoxo'jalik tizimi yaratilib, metadata tizimi bilan integratsiya qilish ishlari olib borilmoqda. Bu yana ham aholiga qulayligi biz o'zimizning nimamizda qaysi bemordan viza tushganligini telefon orqali, e-mail orqali ko'rib turishda va hamda o'shanga yaqin bo'lgan avtotransport vositasini yo'naltirish bo'yicha yana ham nimalar ishlar amalga oshirilmoqda. Avtoxo'jalik tizimi. Bu avtoxo'jalik tizimida hattoki yoqilg'ini qancha sarfidan tortib, qancha asfaltga borligacha, qoldig'igacha ko'rsatib berib turadi. Bu GPS tizimi o'rnatilgan deyapsiz, antenna yo'q joylarda nima bo'lib qoladi? Progressiv bormi shunga? Bor. Bu antenna yo'q joylarni hisobga olingan holatda bu 3% gacha o'zgarishi ko'rsatilishi nazarda tutilgan. Ya'ni 3% progressiv bor. Bor, 3% bor. Bu ya'ni antenna bor joydan keyingi antenna bor joyda avtomatik o'zi tortib olish ko'rsatib qo'yilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda bir video tarqalgan, boshqa
viloyatga tegishli holatini, ya'ni yo'l varaqiga qalamda yozilish holatini. Yo'l varaqiga qalamda yozish mumkinmi o'zi? Yo'q, yo'l varaqiga, bu hozir yo'l varaqani hozir prezident qarorimizga asosan, ya'ni 283-yilli qarorga asosan avtomatlashtirilgan tizimga o'tkazilyapti. Mana boya aytib o'tganimizdek, ya'ni bizda ham o'sha GPS-lar bilan ta'minlanganligi, avtoxo'jalik tizimi tashkillanganligi, bosqichma-bosqich bu qog'ozlardan voz kechilib, hozirda bu bizda Farg'ona viloyatida bu ahamiyatga ega emas qog'oz. Bizda GPS orqali kunda o'sha mexanikimiz yoki dispetcherimiz shofyorlarga yo'l varaqa berayotganda GPS orqali bir kunda yurgan masofani qog'ozda ifodalangan ko'rib oladi xolos u hozircha. Lekin bu bosqichma-bosqich qog'ozdan voz kechilyapti. Xudo xolasa shu yil yakuniga qadar qog'ozdan to'liq voz kechilib, bu yo'l varaqa degan narsalar qolmaydi. Bu qalamda yozdi, ruchkada yozdi va hammaga ega emas. Bizda GPS orqali tizimda nazorat ko'rsatib turiladi. Hatto necha kilometr qaysi hududga borganligacha bu yillik nimasi saqlanib turadi. Bazasi. Bir yilligi holatini ko'rsatib berilsa, shunday ko'rsatib beraverasizlar. Ko'rsatib beraveradi, to'g'rimi? Qaysi avtomashina qaysi kuni qayerga, nechida, qaysi vaqtda qayerda bo'lganigacha, necha kilometr bosib o'tganigacha o'sha o'zini trayekti bor, o'sha vaqt oralig'ida trayekti xohlagan vaqtda tizib bera oladi. Hozirgi jarayonda oilalaring qay darajada ko'tarildi? Oldingi davrda mana agar ishlagan ekan, farqi nimada? O'zgarishlar, mana test tibbiyda o'zgarishlar, islohotlar qay darajada? Faqat to'g'risini gapirib aka. Taqqoslab beringlar oldingi davr bilan hozirgi davrni. Oylik maosh haqida gapirgan sizga savolingizga javob beradigan bo'lsam, men shu 16-yilda ish boshlagan bo'lsam, bugungi kungacha bir necha 10 barobar oshdi desa bo'ladi. Hukumat yurtboshimiz shunday qaramoq shiklagandan keyin ko'plab xodimlariga oylik maoshlar 5-10 barobar oshishi bugungi kundagi nafaqat tez tibbiyotda, balki boshqa tibbiyot xodimlarida oylik oshish natijasida hukumat ehtiyojlarimizga faqat yetyapti. Oldingidagi bemor qo'liga qarash, boshqa bunaqa narsalar desayam bo'ladi. Bundan tashqari vaqtida rag'batlantirishni olyapmiz. Уже oldingidek rag'batlantirish haligi ishlasa ishlamasa hammaga berilaveradigan tizim emas, samaradorlik ko'rsatishiga qarab o'zini samaradorlik ko'rsatkichi, ya'ni qilgan ishiga yarasha ustama haqqi oladigan, ya'ni balli sistemada baholanib o'shanga qilgan ishiga yarasha qo'shimcha ustama haqlari bo'lsak, qay darajada gapiradigan bo'lsak, misol oldingi davrda oylik qancha edi, hozir qancha? Misol 10 barobar deyapsiz, ko'pi tushunmaydi bu narsani. Buni birinchi olgan oyligimni eslaymanda, birinchi olgan oyligim 700 ming ekan qo'limga olgan. Birinchi 700 ming, 700. Birinchi oyligingiz 700 ming. Birinchi olgan. Bu qaysi yili bo'lgan edi 700? 2016-yil. 2016-da. Ha. 100 ming olgan bo'lsa, 8 million olgan. 700 mingdan 8 millionga o'sha chiqyapsiz. Bali, endi bu Ramiz aka siz oyligingiz qancha, toifangiz qanaqa? Oldin qancha oylik olgansiz? Meni toifam hozir oliy, oldin men 2016-2017 yillarda shu 5-6 million atrofida oylik olardim. Mana hozirgi kunga kelib, o'sha ish obyomim faqat lavozimim ichi o'zgardi. Hozir 12 milliongacha oylik olaman. Premiyalar bilan chi? Premiyalar bilan premiya bo'lib qolgan oylarda 16 millionga borib qoladi. 16 million oylik olasiz. 16. Mo'lam bor, xush kelibsizlarga. Biz Daryo aka, hozirda xudo xolasa kamchiliklarimiz yo'q desa ham bo'ladi. Yurtboshimizga kattakon rahmat, shunday sharoitlar qilib beryapti. Bundan tashqari bosh direktorimiz Bahrom Ustamovich Toshpolqayevga ham kattakon rahmat. Xo'p, xalqqa murojaatimizga keladigan bo'lsak, bizning podstansiyada 7 mashinamiz bor. 6-tasi chaqiruvga chiquvchi, bitta ruhiy brigada. Endi ruhiy brigada degani bu keladi, tanqidchilar keladi, u mashina turibdi-ku deydi, endi xalqni gapi. U именно ruhiy brigada. Ruhiy kasalliklari bor kasallarga chiqadi xolos. Ularda shifokori, medsestralar именно o'sha soha bo'yicha yo'naltirilgan. Qolganlar chaqiruvga chiquvchi.
Kirgili teritoriya juda katta. Aholisi zich, nihoyatda ko'p aholisi. Mashinalarimiz ulgurishi qiyin nihoyatda. Bir sutka davomida kamida 130 ta 140 ta chaqiruv bo'ladi. O 130 ta chaqiruvni sertifikatga qilsak, bir 30 ta 40 tasi haqiqatan ham tibbiy yordamga muhtoj. Qolgani bosh og'riq, yengil ambulatoriy kasal, masalan, poliklinikasiga chiqsa bo'ladi kunduzi. Bu xuddi o'shunaqa situatsiyalar bizda nihoyatda ko'p. Endi u xalqdan so'raydigan narsamiz nima? Yolg'on chaqiruvlar kamaytirish kerak. Oddiy chaqiruvlar nihoyatda ko'p. Bu chaqiruvlar tagida og'ir chaqiruvlar qolib ketadi. Keyin shuni hisobiga to'planing, boshqa bo'lish. Ko'p holat kuzatilyapti. Masalan, navbatchi bastasiz. Mana shu yerda sal hozir qish mavsumi, sovuq kunlar, chaqiruv nihoyatda 2-3 barobar oshadi. 150 ta, 200 ta, 300 tagacha chiqadi. Masalan, navbatchilik bo'lmasa ham shu chaqiruvlarni tinchitaylik, sertifikatga qilaylik, turibmiz misol. Bittali nima deydi? Xalqqa murojaat shu chaqiruvga asoslanib misol. Kasallikka asoslanib, og'ir holat bo'lsa, misol chaqiruv qilmasin deyamaymiz, haqqimiz yo'q. Nu, sertifikatga bo'lish kerak edi chaqiruvlarni ham. Mana yolg'on chaqiruv nihoyatda ko'p. Ichib olsa ham chaqiradi, boshqa shunaqa holatlar juda ham ko'p bu territoriyada nihoyatda. Ularni kamaytirish kerak. Nu, borib kasalga tushuntirsangiz, misol har xil vaziyat kelib chiqadi, urush, to'polon, yana kim doktor aybdor. Yana kim tez tibbiy yordam yana kech qoldi. Yana tez tibbiy yordam nomiga dog' tushyapti. Bu narsalar yig'ishtirish, xalq tushunishi kerak, tibbiy madaniyatimizni rivojlantirmasak bu sayilda ketadigan bo'lsa, yuqoriga emas, pastga sho'ng'ish ko'p bo'laveradi. O'shaning uchun xalqqa murojaat qiladigan bo'lsak, iltimos. Misol kunduzi misol kasalliklarni boshlanyaptimi, darrov poliklinikalar nimaga tashkil qilingan? Shu kasalliklarni oldini olish maqsadida chiqib ambulator ko'rinib, o'zini shaxsiy vrachi bor, uchastka vrachi ajratilgan. Shaxsiy patronaj, uyma-uy boradigan uchastka vrach patronajlari bor. Ularga murojaat qilsa bo'ladi. Nu, qilmaydi bir xilga. Endi uni agarda ko'p narsa bor-da aka. O'shaning uchun bu xalqqa murojaatimiz nihoyatda ko'p. Endi qaysi birini aytishni bilmaysiz. Bu hozirgi kunda mana shu bo'lar o'ziga. Chaqiruvlar ko'p hozirgi uje bizda 96 tadan oshdi chaqiruv. Hali soatimiz endi 10:30. Undan tashqari ambulator 23 ta ambulator ko'rdim o'zim adashmasam. Bu qo'shsangiz uje 120 taga yaqin chaqiruv hisoblanibdi. Murojaat. Mana Yolmozor podstansiyadamiz. Hozir Yolmozor podstansiyasi bilasiz, tez tibbiy yordamda bizda stansiyalardan tashqari podstansiyalar ham bo'ladi. Ya'ni shaharda, shahar hududlarida 100 mingdan ko'p aholisi bo'lgan shahar hududda podstansiya tashkillash mumkin. Xuddi shuni bittasi mana Yolmozor podstansiyasi. Avval Yolmozor podstansiyasi xuddi shu hududdan, mana shu binodan deyarli bir 100-200 metr nariyoqda 250 metrcha nariyoqda bino bo'lgan. Eski binosi bo'lgan. Eski binosi talabga javob bermagani uchun hozirgi paytda yangi binoga ko'chirilgan. Yangi binoga shahar hududidagi eski binomi yo'q, qurildimi yangidan? Bu eski foydalanilgan, eski emas, avval foydalanilgan, remonti joyida rekonstruksiya qilingan. Rekonstruksiya qilingan bo'lgan, lekin oila poliklinika boshqa hududga ko'chganligi uchun umuman tibbiyot birlashmasi tomonidan, shahar tibbiyot birlashmasi tomonidan bizga berildi shunda. Hech qanaqa haligi nima deydi, bepul, hech qanaqa nimasiz. Arendasiz. Arendasiz. Shunda oldingidagi arendaga turardilar. Yo, tibbiyot birlashmada bittada tibbiyot birlashmani ham maqsadi bitta, xalqqa xizmat qilish. Xalqqa xizmat qilish, aholiga yordam ko'rsatish, tibbiy yordam ko'rsatish bizning ham vazifamiz bitta bo'lgani uchun mana tibbiyot birlashmani boshlig'i tomonidan bizga beminnat ish qanaqa muammo. Qaysi yili berildi bu endi? Shu 2024 yil. 2024 yil, to'g'rimi? Aholi xuddi shu hududda baribir aholiga xizmat qiladiku, xalqimizga xizmat qiladi, to'g'rimi? Tez yordammi, oila poliklinikami? Lekin oila poliklinika bundan ham chiroyli qilib yangi oila poliklinika bo'lib chiqib ketdi. Bu hududda mana shu bo'sh turgani uchun bizga foydalanishga berishdi. 8-chi oila poliklinika yangi qurilib, ish faoliyatini boshlagandan keyin bu joyida hududni aholisi 2-chi poliklinikani mana shu Yormozor filialiga qarardi. Bu shu aholi 8-chi oilaviy poliklinikaga biriktirilgandan keyin hatto sharoit nimalar yaxshi i masofasi ham 2-chi oilaviy poliklinikadan yaqinligi uchun bu yerdagi vrach hamshiralar polni 8-chi poliklinikaga o'tib, tibbiyot birlashmasining hisobidagi bu bino haligi bo'sh
bo'lib qoldi. Bo'sh bo'lgandan keyin bizni bu Yormazor podstansiyamizni kadastrdan, nimadan, Gux'dan foydalanishga yaroqsiz deb topilgan hujjati bor. Biz bu yerni qayta qurish harakatida edi, lekin mana u bo'lib qolgandan keyin tibbiyot birlashmadan iloji yo'q, qayta qurardilar endi agar bermaganda. Bermaganda. Chunki bino kerak-ku baribir. Bino kerak. Podstansiya kerak har bitta hududga.